Barchaga salom do'stlar. Siz OnTech YouTube kanalidasiz va ushbu videoda Ven dasturida sound effektlarni qo'shishni ko'rib chiqamiz. Kanalimizda yangi bo'lsangiz va videoni birinchi marta ko'rib turgan bo'lsangiz, obuna bo'lish tugmachasini bosib qo'ying. Demak, bu yerda new project yaratmayman, shunchaki avvalgi proyektimni ochaman. Demak, proyekt ishga tushdi. Va o'tgan darsda biz videoga musiqa qo'shishni ko'rgan edik. Xuddi shu tartibda Tap to Add Music yozuvini ustiga yoki birinchida turgan o'sha nota belgisini ustiga bosamiz. Bizda 3 ta tugmacha ochildi. Birinchi va 3-chi tugmalarni o'tgan darsimizda ko'rib chiqqanmiz. O'rtada turgan effekt tugmachasini bosamiz. Effekt tugmachasida demak Sound Effects bo'limida turibmiz. Va bu yerda bir nechta turga ajratilgan sound effektlar bor. Va siz o'zingizga kerakli sound effektni nomiga qarab yoki eshitib ko'rish orqali tanlashingiz mumkin. Masalan, eng oxirida weather, ya'ni ob-havo bo'limiga kiradigan bo'lsam, bu yerda yomg'ir yoki o'sha bo'ron kabi nom bilan fayllar saqlangan turibdi va biz bu effektlarni bemalol videolarimizda foydalanishimiz mumkin. Bu yerda yuqorida turgan ikkinchi tugmacha favorite tugmachasi. Favorite tugmachasida biz ko'p foydalanadigan effektlarni keyinchalik mana bu yerdan izlab yurmasligimiz uchun shunchaki mana bu yulduzchani bosib saqlab qo'yishimiz mumkin. Va keyinchalik favorite ga kirib vaqtimiz ketmasdan tez-tez tanlab foydalanib ketaveramiz. Va bizda 3-chi tugmacha bu My Audio tugmachasi. My Audio bu o'sha telefonim xotirasiga saqlangan effektlarni, voice effektlarni topib foydalanishimga imkon yaratadi. Bu yerda ko'rayotgan bo'lsangiz, My Audio effekt menda 0 turibdi, ya'ni menda telefonim xotirasida audio effektlar yo'q. Siz audio effektlarni turli xil maxsus saytlardan yoki o'sha no copyright bo'lgan o'sha videolardan qirqib foydalanishingiz, telefoningizga saqlab olib qirqib foydalanishingiz mumkin. Va ko'pchilik montaj jarayonida ko'p hollarda mana shu yerdagi effektlardan foydalansak ham bizga yetadi. Albatta, videolarimizga sound effektlarni qo'shish orqali biz videolarimizni yanada qiziqarli va ta'sirini oshirishimiz mumkin bo'ladi. Kelinglar birorta effektni qo'shib olamiz. Favorite ga o'taman va School effektini ustiga bosib 100 tugmachasini bosaman. Demak, effekt ham ko'rgan bo'lsalaringiz musiqalar qatoriga qo'shiladi o'sha nota belgisini to'g'risiga. Va bu yerda ham xuddi o'tgan darsimizdagi kabi mana effekt qo'shilgani ko'rinib turadi. Effektni ustiga bosadigan bo'lsak, effektga doir funksiyalar, bu yerda options ga kiramiz, o'rtadagi tugmacha. Options ga kiradigan bo'lsak, bu yerda demak ovoz balandligini, fade in, fade out larini sozlashimiz yoki bunga ham bitlar qo'shishimiz mumkin. Shuningdek, bu yerda bit qo'shish tugmachasi, replace tugmachasini bossak bu almashtirish, duplicate demak kopiya qiladi, ikkita qilib beradi yoki shunchaki delete qilib effektni o'chirib tashlashimiz mumkin bo'ladi. Do'stlar, video foydali bo'lgan bo'lsa, videoga like bosishni va o'z fikringizni kommentariyada qoldirishni unutmanglar. Kanalimizga obuna bo'ling va bizni kuzatib borishda davom eting. Nasib bo'lsa biz ko'plab video darslar joylab borishga harakat qilamiz. Barchaga omad.